Poytaxtimizda O'zbekistonning jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lishini iqtisodiy baholash mavzuida O'zbekiston-Koreya ilmiy amaliy seminari bo'lib o'tdi. Tadbir O'zbekiston prezidenti huzuridagi strategik va mintaqalararo tadqiqotlar instituti tomonidan Koreyaning xalqaro iqtisodiy siyosat instituti bilan hamkorlikda tashkil etildi. Anjuman doirasida respublikamizning jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lishining qishloq xo'jaligiga ta'sirini o'rganishga oid tadqiqotlar natijasi muhokama etildi. Bu bo'yicha Koreya Respublikasi xalqaro savdo va sanoat masalalari boshqaruvi bosh direktori hamda strategik va mintaqalararo tadqiqotlar instituti direktori o'rinbosari Sanjar Valiyev nutq so'zlashdi. Ta'kidlanganidek, tashkilot tovarlar oqimi umumiy hajmining 94%dan ko'prog'ini qamrab olgan. Shu sababli ushbu tashkilotga qo'shilish O'zbekiston tashqi iqtisodiy siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biri sifatida belgilangan. Iqtisodiyot uchun salbiy oqibatlarni oldini olish maqsadida ushbu jarayon iqtisodiyotning ayrim tarmoqlari, ishlab chiqaruvchilarning tayyorligi va davlat tomonidan tartibga solish qo'llaniladigan mexanizmlarning muvofiqligini har tomonlama baholash asosida amalga oshiriladi. Koreya tomoni Toshkentning xalqaro tashkilotga to'laqonli a'zo bo'lishiga tayyorgarlik ko'rayotganini yuqori baholadi. Xususan, xorijiy investitsiyalarni himoya qilish maqsadida xalqaro arbitraj markazi tashkil etilgani alohida ta'kidlandi. Ushbu tashkilotga a'zo bo'lish respublikaning jahon hamjamiyati bilan ochiq hamkorlik munosabatlarini o'rnatish va xorijiy investorlarni jalb qilishda katta imkoniyatlar yaratadi. O'zbekistonni mahsulotlariga bo'lgan talab jahon bozorida bor. Lekin biz hozirgi vaqtgacha ko'proq boshqa mamlakatlarga eksportlayotgan mahsulotlarimizda xomashyo ulushi foizi ko'pligi sababli va unda aqlli texnologiyalarning kamishtirilganligi natijasida bizning tovarlarimiz xomashyo sifatida foydalanilgan xolos. Butun jahon savdo tashkilotida juda murakkab raqobat muhiti mavjud bo'lgan tashkilotga a'zo bo'lishimiz va shunga intilayotganligimiz o'z navbatida O'zbekistonni o'zini ishlab chiqarishida ishlab chiqarish madaniyatini va yangi jahon talablari doirasidagi standartlar asosida yakuniy mahsulot ishlab chiqarishi talab etadi. Seminar yakunlari bo'yicha O'zbekiston vazirlik va idoralariga taqdim etish uchun qo'shma hisobot tayyorlashga kelishib olindi.